rahmat, san'atkorlar rahmat yesinglar. Bazen ko'p topdim deb bazen esa kam. Mol davlat ishqida ko'z bo'lmasin nam. G'am chekkan odamga eng oliy malham. Oilasi tinch bo'lsin, bo'lsin mustahkam. Bunday baxt topganga omadlar yordir. Mustahkam oilada kelajak bordir. Agar ayol bo'lsa oila baxti, oila but pok bo'lsa erkakning axti, farzandlarda bo'lsa ajdodlar shaxti, qo'rg'onida qurumasa tarix daraxti, ko'ngillari hamisha fasli bahordir. Mustahkam oilada kelajak bordir. Azizlar, bu oqshom davramizda bugungi to'yimizning malikasi bo'lgan Ma'muraxonni volidai muhtaramalari Dilfuzaxon opamizni hamkasblari ishtirok qilayotgan ekanlar. Mana Olot tumanidagi 14-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti ishchi xodimlari nomidan Nodiraxon opamiz bor ekanlar, ustozimiz. Qana ustoz Nodiraxon opa, keling davramizga. Dilfuzaxon opa, qani siz keling siz ham davramizga. Mana bugun azizlar, siz va bizga to'kin dasturxon yozgan ikkala sulolani farzandlarini yaxshi kunlarini muborakbod qilish uchun qalblarga nur, ko'ngillarga ziyo taratuvchi kasb egalari ustoz murabbiylar nomidan davramizda Nodiraxon opamiz bor ekanlar. Qani siz Nodiraxon opa, keling davraga. Ustoz, yaqinroq keling. Go'zal qila olmaydi kishini pardoz. Go'zal bo'lish uchun husn libos oz. Go'zallik insoniy xislatlarga xos. Chiroyli qalb go'zallikka mos, deya shirin tilakli, yaxshi niyatli ustozlarni samimiy tilaklarga quloq osamiz. To'ylar muborak bo'lsin, qadamlarga hasanot deymiz. Qani ustoz, keling davraga yaqinroq keling. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli uzoqdan yaqindan kelgan mehmonlar, aziz do'stlar. Mana bu oqshom bu yerga yig'ilishimizdan sabab 14-son bolalar bog'chasining ilg'or tarbiyachisi o'zining samarali mehnatini ayamasdan yangi O'zbekistonning o'sib kelayotgan yosh avlodiga, yangi O'zbekistonga munosib farzandlarni tarbiyalashda o'z hissasini qo'shib kelayotgan qadrdon tarbiyachimiz Dilfuzaxon hamda Qurbongul opamlarning farzandlarining baxt va nikoh to'ylarining guvohi bo'lib turibmiz. Iloyim, bu farzandlar o'zlaridan ko'paysin. O'g'illi qizli bo'lsinlar. Keyingi yil beshik to'ylarda ham shu davramiz buzilmasdan bundan da ko'payib to'ylarning guvoh bo'laylik. Rahmat so'z berganlaringiz uchun. Tabriklayman. Yashanglar, yashanglar. Qani ustozlar, qarsayiqni yaxshilab qarsilataylik. Qani qarsaylar ustozlar uchun. Rahmat, yashanglar. Inson yashashdan tolmasin uchun yurakka bir jahon tilak berilgan. Shu tilak yurakda qolmasin uchun insonga zabardast bilak berilgan. Azizlar, bu oqshom davramizda mana Kenjayev Haytvoy akamiz bor ekanlar. Haytvoy aka, Kenjayev, qanisiz? Keling davramizga, qadamlarga hasanot, yaxshi kunlar, to'ylar muborak bo'lsin, deya Kenjayev Haytvoy akamizni chorlaymiz. Hamda azizlar, davramizda mana Ma'muraxonni tog'ajonlari bor ekanlar. Qani tog'ajonlar, Shuhrat aka bormisiz durmatib? Qadamlarga hasanot, to'ylar muborak bo'lsin, deya azizlar Shuhrat akamizni davraga chorlaymizda. Siz va bizga to'kin dasturxon yozgan ikkala qudaga suvchilarni shirin tilaklari, yaxshi niyatlarini bildirishlarini so'raymiz. Azizlar, hammangizlar bilasizlar, mana bu insonlar kechani kecha, kunduzni kunduzsiz demasdan yelib yugurib xalq uchun xizmat qilib kelayotgan insonlarimizdan. Bugun davramizda mana Shuhrat akamiz ham borlar. Qadamlarga hasanot, deya Durmatov sizni ham davraga chorlab, butun suvchilarni yaxshi niyatlarga quloq ossak. Hammangizlar bilasizlar azizlar, mana Buxoro viloyatimiz 100% nasozni stansiyadan suv ichadi. Qolaversa Navoiy viloyatini ham bir qismini suv bilan ta'minlab kelayotgan tashkilot ishchi xodimlarini shirin tilaklariga ham quloq osamiz.
Toylar mübarek olsun. Yaxşı kunlar mübarek olsun deymiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli aziz mehmonlar, mezbonlar. Xonajon to'y egalari. Mana bugun sizning uyingizda mana shunday yaxshi kun to'y tantana bo'lyapti. Mana shu 2 yoshga uzoq umr tilaymiz. Sog'lik tilaymiz. Bular baxtli bo'lsinlar. Doim o'zlaridan ko'paysinlar. Nasib bo'lsa mana bu yil bulara baxt edi o'tirimiz, beshtiklari ham xudo yetkarsin. Mana shu g'ani o'g'animiz to'g'ri gapirsak, bu o'g'animiz bilan bizlar men o'zim jondordanman. 30 yil birga ishlaganmiz bitta korxonada. Endi bunaqa insonlarni topish qiyin. Hurmat qilaman bulara. Ismoil akam borlar. Qani Ismoil akam? Bulara umrlari uzoq bo'lsin. Shular yoshlari baxtini ko'rib doim xursand bo'lib yashang. Baxt tilaymiz yoshlarga. Rahmat. Yashang, bitta qarsay chalib qo'yamiz, qarsilatib. Rahmat, yashang deymiz. Olimjon aka, G'anijon aka yaqinroq kelasizlar. Firqatjonga, ma'muraxonlarga aytmoqchiman. Ota-onang bo'lsa bas, boylarga qilma havas. Shu ikkisi chim boylik, ortiqchasi kerakmas. Bo'lsa jufti haloling, uyda kutgan ayoling. Xiyonatga ketmasin, pok saqlab yur xayoling. Uying bo'lsa boshingda, orzu qilma koshona. Boylik baxt keltirmas, shor bo'lmasin peshona. Agar bo'lsa farzanding, chin do'stu chin yorlar bor. Farzandu jigarbanding, bir tirnoqqa zorlar bor. Bu dunyoni yelkanga tortib olib bo'lmagay. Alloh nasib etmasa, ortib olib bo'lmagay. Taqdiringa rozi bo'l, chunki erta gumondir sening oddiy hayoting, ehkimlarga armondir. Unutma bu dunyoda kim g'aribdir, kimdir xon. Barcha inson, odamzod kelar, ketar bir mehmon. Aziz mehmonlar, yana bir bora xush kelibsizlar deya shirin tilaklarga quloq osamiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Bugungi davra qatnashchilari, qarindoshlar, qishloqdoshlar, yurtdoshlar. Bugun bir ajoyib davra, ajoyib to'yona. Ana shu koshonamizda bir to'y yig'ilgan ekanmiz. Shu sababdan ikkala yoshga uzoq umr tilayman, baxt saodat tilayman. Ana shu Olimjon, G'anijon akalarining uylarida bugun ajoyib kun. Shu fursatdan foydalanib yana bir bor oila a'zolarim nomidan shu ikkala yoshga baxt saodat tilayman. Ana shu yerda o'tirgan odamlar hammasi yaxshi niyatda kelgan, shu niyatlar ijobat bo'lsin. Ana shu yurtimiz tinch bo'lsin, yoshlar baxtli bo'lib o'zidan ko'payib, har doim yaxshi kunlarda o'tirish nasib etsin. Katta rahmat, xush kelibsizlar. Yashang, samimiy tilaklar mustajob bo'lsin. Yana bir bora to'ylar muborak bo'lsin, yaxshi kunlar muborak bo'lsin deymiz azizlar. Mana davramizda 14-chi sonli bog'cha ishchi xodimlari nomidan Qudratjon degan yigitimiz bor ekanlar. Shu kishi bir jub qo'shiq hirgoya qilib bermoqchi ekanlar. Qudratjon, siz sozni sozlagunga qadar bugungi to'yimizning shahzodasi bo'lgan Furqatjonni onajonlari Qurbongul opa, qaniz keling davraga yaqinroq keling. Onajon, qaniz keling. Bugungi to'yimizning malikasi bo'lgan Ma'muraxonni onajonlari Dilfuzaxon opamizni ham chorlaymiz davraga. Azizlar, ikkala onajonni davraga chorlashdan maqsadimiz, niyatimiz bitta. Bugungi to'yimizning shahzodasi bo'lgan Furqatjonni malikasi bo'lgan Ma'muraxonlarni onajonlarga atalgan bularni sovg'alari bor ekan. Mana shu sovg'alarni topshiradilar. Qani san'atkorlar, sizlardan iltimos qilamiz, yaqinroq kelinglar qudalar. Onajonlar, oldinroq kelinglar ikkala quda. Marhamat. Marhamat. To'ylar muborak bo'lsin, yaxshi kunlar muborak bo'lsin deymiz. Keng qasrga kelin bo'l. O'z uying bir bo'lakcha. Ota uy oldida bu dunyo bir ko'lmakcha. Qiz bolaga qismat shu, buni boshqa atash yo'q. Bir hovlida tug'ilib, bir hovlida yashash yo'q deya qudajonlar, sizlar salgina oldinroq kelasizlar, salgina davramiz markaziga yaqinroq kelasizlar. Qani kelin-kuyovlar, Furqatjonni ma'muraxonlarni davraga taklif qilib qolamiz. Marhamat, marhamat.
keling. Yaşang. Yaşang. Salgina sayqal berib turasiz. San'atkorlar iltimos qilamiz. Firqatjon, Ma'muraxon. Baxting shu mehnatga yarasa joning. Duoda so'rasa Nodirjon salgina sayqal bering. Baxting shu mehnatga yarasa joning. Duoda so'rasa rizqing ko'paysa. Davlating shu sening. Umringni tilab otangning yonida onang o'tursa. Balolar qaytadi fayzi nuridan. Jilmayib qarasa uyning to'ridan. Xatolar qaytadi nasihat qilib otangning yonida onang o'tursa. Sözlesen sözlerin ravan buladı. Varlığı canınge derman buladı. Kinglin tuk buladı. Kinglin tuladı. Atenin yanı da anen ötürse. Anasızlık derdi yamandır yaman. Atasız ferzantını öldürer erman. Yalvar eğirmesin Allah mihriban. Atenin yanı da anen ötürsün deyimiz. Azlar, mana bugün G'anijon akamizga, Olimjon akamizga, Dilfuzaxon opamizga, Qurbongulxon opamizga to'ylar muborak bo'lsin deganlar, bitta qarshay chalamizmi? Qasilatib qo'yamiz. Yashanglar, yashanglar. Esda qolarli lahzalar qani? Fotosessiya uchun suratga tushishlar bo'lsa, marhamat davraga kelinglar. Yashanglar, yashanglar. Qudratjon qanisiz? 14. maktabgacha ta'lim jamoasi nomidan. Qudratjon bormisiz? Bormisizda shoh qo'shiqlar? Qani marhamat. Yashang. G'anijon aka, Olimjon aka, qurganingiz uy, ko'rganingiz to'y, yeganingiz qo'y, ichganingiz aroq, kayfingiz taroq, yeganingiz asal, dushmaningiz kasal, eshitganingiz bog'sham, yosh istidodli san'atkorlardan Kudacanlar için şok şok gazal degeler bitti karşı çelemiz en azlar. Kanı merhamat. Koşuklarımız, yellelerimiz kudalar için buladı. Merhamat kudalar. Kanı devre gekelinler. Şok alyarlar sizler için buladı. Yüreği de otubarlar, yüreği çoğlular. Kanı devremiz gekelinler. Şok alyarlarımız sizler için. Kanı kudracan var mısınız? Merhamat. Koşuklar yelleler sizler için. Merhamat azlar. Yaşanlar, kanı merhamat, merhamat deyimiz, kanı merhamat. Altyazı M.K.
Hay samanlar, hay samanlar.
Bahadır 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 Rahmat sabayla mazama şok kuşları davet ediniz. Hadi ki ucularımız için. Hadi. Otlara saldım, kalam kalam kaşlarım, hayalim aldı. Gel bana kara, saçların kara, yaman çıraylıysa de gözleri kara. Ak canım oldu, otlara saldım, kalam kalam kaşlarım, hayalim aldı. Gel bana kara, saçların kara, yaman çıraylıysa de gözleri kara. Adamım nasıl dağda dağdım, gelip yarım matam aldım. Salaman sen için gitar.